Davran obası bizge tavşı gelmeken koldan gelgen çalgıtlarımız. Fakat gelin taraftan gelgenler, kuyo taraflar, eğer baba da patakaların bulsa, soğukaların bulsa kuyo bulaga, kepenge Murat Kılıçdaroğlu mümkün, hizmetler sizi gelgen. Merhamet, şimdi söz devatını kavcılardan başlar. İskender Bey, Hamda Ötkür Bey, kendimizin indigonalardan Barnakhan ile Muharramkhan diye sinirlerimiz varken, merhamet, davranışlar için. Avvalo bora assalomu alaykum. Mana shu fazli xonadonga yig'ilgan aziz mehmonlar. Mana bugun dugonam Gulmeraxon va ularning umr yo'ldoshlari bo'lmoq nurnagalarga hamisha baxt tilayman. Har kuningizlar mana shunday xursandchilikda o'tishini xohlayman. E'tiboringiz uchun rahmat, vaqtli bo'linglar. Kelin bo'ling, kelinlarning zo'ri bo'ling. Farishtalik xonadonning nuri bo'ling. Ota uyga andoq bilan bormangiz hech. Baxt chashmasin olinmagan nuri bo'ling. Hasad qilgan yomonlarning aqli bo'ling. Eng aqlli shahzodani baxti bo'ling. Dugonam Gulmeraxon hamda Nurdin akalarga tillodan taxt emas, va lekin bir mo'lika totuvlik oddiygina baxt tilayman. Ko'zlaringizdagi quvonch hech qachon arimasin. Doimo baxtli bo'linglar. Rahmat singlim. Avvalan bor assalomu alaykum aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun do'stim, ham bo'lim, eng yaqin do'stim Nurjon va kelinimizning Gulmeraxonlarga doim baxt saodat tilayman. Doim baxtli bo'ling do'stim. Oila azam nomidan, o'zim nomidan hamda qolaversa xizmat safarida yurgan do'stim Burxonjon nomidan baxt tilayman. Doim baxtli bo'ling. Hamas do'stim. Avvalan bor assalomu alaykum. Mana shu xonadonga yig'ilgan aziz singillar, opalar, o'rtoqlar, hammalaringiz xush kelibsizlar. Do'stim Nurdinjon, ularning umr yo'ldoshlari Gulmeraxonlarga baxt, saodat, kelgusi ishlarda ulkan zafarlar tilayman. Hamisha do'stim baxtli bo'ling. Mana shunday bitta kulib qo'y o'rtoq. Kulishiga ish qilasman o'rtoqman. Mana shu yerda do'stim faqat o'yin, kulgu, ama janjal to'polang bo'lsa dastalar olyatib birdan xayolim ketdi. Xafa bo'lmang akajon, quyonchaga pul yet. Quyonchani olib Ruxshonaxon kelasin. Kelajakda quyonchan janjalar o'ynasin. Rahmat, o'rnini o'ta qolsa. Kerata. Amali buni aytmadi. Marhamat, so'zga chiqqanlar, so'zlaringiz isbot uchun navraga. Marhamat. Merhamet. Sen gel.
Şeyler. Dostlar hoş geldin. Ya baba oğlu şok. Toy kam çörendik ha bilamız. Yatıp geç oyna uğramız. Şimdi bana şette boy çekki reklam böyle. Darın zakas geldi Nurdun Bey. Yenge bottan karın hoşlaş bu reken. Ularım kiter reken. Şerde hazır hava soğumasından cönet olsaydı. Hem de Matlıba Khan yengemiz. Hem de Nizam Çönekemizi sözge takip kulağımız. Merhamet. Matlıba Khan yenge hem de Nizam Çönekemiz. Yaratgan qo'llasin, madadkor bo'lsin. Har ko'rgan kuningiz gulbahor bo'lsin. Siz shunday yashang kifoniy dunyoda, vaslingizga jannat ham intizor bo'lsin. Mendigi onam Gulmiraxon hamda Nuriddin akalarga uzoq umr baxt saodat tilayman. Muhabbat bog'ida ochilib bir chamanda yasasin, chambarchas ikki kunga bo'lmasa ham mayli, ostonasi tillodan unib o'sin ikkisi faqat oqish duodan. Chiroy ko'taraga omad taxti muborak, go'zal mahbubasiga kelin baxt muborak. Baxt degan koshonaga qadami qutlug' kelsin. Koshonaga sadoqatli abadiy ustun bo'lsin. Bezasin koshonasi, lovlo yangan kelinchak. Ikki dinni bog'lasin, chaqaloqli belanchak. Ikki yoshga to'yar baxt. Dostum Nurdun Bey, hamda ularning umr yo'ldoshlari, Gulmiraxonlarga uzoq umr, baxt saodat tilayman. Doim ishlaringizga kelsin dostum. Rahmat bo'ling. Dostum, avvalambor assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun dostum Nuriddin Bek va ularning umr yo'ldoshlari Gulmiraxonlarning nikohlanish marosimiga kelishgan ekanmiz. Men bu fursatdan foydalanib, bu ikki yoshga hamisha baxt va omad tilab qolaman. Eng yomon kunlaring shunday bo'lsin dostum. Seni to'yingga aytib, she'rlar yollab kelganmiz. O'shani aytib bermoqchiman. Avvora bir jonimiz, sapora bir jonimiz. To'rt kundan beri avvora bo'lib uyimga kelyapmiz do'stim. Yurakim orzu qilib, istayman sizni. Qarshimda yo'qsiz-da, alamdan yonib. Sovchilarni shoshirgan sochlaringizni qarayman go'yoki ro'mollar turar. Yo'q, bo'lgandan uzoqdan bor bo'lib bitgim keladi. Tanangizga atir bo'lib, sochilib ketgim keladi. Ko'ngil desa ko'nglimiz farqli ko'ngli degansiz. Hech bo'lmasa bir bora dardimiz tinglamaysiz. Kuyda sizda jonimiz, kuyda sharaf jonimiz. Ko'pginamiz eshigizda, to'rt kunda meni avvoramiz. Avvora bir jonimiz, sabora bir jonimiz. Rahim qilsa bo'lardi sizday bir jononimiz. Rahim qilsa bo'lardi sizday bir jononimiz. Jonon desam qo'lingiz mushlab ketasiz. Erkasiz, bittasiz, yuragimdasiz.
jonginamiz tuyg'ular tipidas. Siz ham bir bora o'ylaganmisiz? Sog'ishdi yo'llari bunchalar uzun, nigohdan nariga quyosh ham botmas. Dunyoda bormikan men kabi aqsin, men kutgan sog'inchim bir bora o'tmas. O'tmasangiz qishlar ham qaqshab ketadi. Muhabbat ko'zlarim yoshlar ketadi. Qaldirg'och ayvonim tashlab ketadi. Shu haqda bir bora o'ylaganmisiz? Rahmat. Ağlamayın, sana mı?
Çeviri ve Altyazı M.K.